ma'lumki olmaloq kon metallurgiya kombinati hamda toshkent shahridagi inha universiteti o'rtasida memorandum imzolanib o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan edi hamkorlik doirasida 8 oktyabr kuni kombinatga mazkur oliygoh rektori muzaffar jalolov boshchiligidagi universitet vakillari hamda bir guruh talabalardan iborat delegatsiya tashrif buyurishdi dastlab har ikki tomon o'rtasida muzokaralar o'tkazilib o'zaro fikr mulohazalar almashildi ushbu uchrashuvda olmaloq kon metallurgiya kombinati boshqaruv raisining transport logistika va axborot texnologiyalari bo'yicha o'rinbosari rustam sanaqulov xodimlar va ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari vazifasini bajaruvchi behzod salimov hamda axborot kommunikatsiya texnologiyalari departamenti boshlig'i ravshan Maxsumovlar ishtirok etishdi uchrashuvda kombinat faoliyatini aks ettiruvchi videofilm namoyish etildi kombinat va oliygoh o'rtasidagi manfaatli hamkorlik aloqalari har ikki tomon uchun ham foydali bo'layotganligi ta'kidlandi shuningdek oliygoh bitiruvchilari bilan axborot kommunikatsiya texnologiyalari departamenti boshlig'i ravshan maqsumov o'rtasida ham suhbat tashkil etildi etildiразбылии в этом году вот недавно провели таие международные тренинг с нашим глобальным партнером очнь высоком уровне мы очень благодарны joriy yil sentyabr oyida olmaluq kon metallurgiya kombinati ishlab chiqarishni avtomatlashtirish boshqarmasining bir guruh mutaxassislari oliygohda orakle dasturi bo'yicha o'qishgan edi uchrashuv davomida o'quv kursi tinglovchilariga sertifikatlar ham topshirildi shundan so'ng mehmonlar milliy tadqiqotlar va texnologiyalar universiteti missisning olmaliq filialiga borishdi oliygohning zamonaviy o'quv xonalari laboratoriyalari kutubxonalari faoliyati bilan mehmonlar tanishtirildiопримерно delegatsiyaning navbatdagi manzili qalmoqqir koni hamda yangi o'zlashtirilayotgan yoshlik bir koni kuzatuv punktlari bo'ldi har ikki konda kechayotgan texnologik ishlab chiqarish jarayoni mehmonlarda katta taassurot qoldirdi oliygoh delegatsiyasi metallurg madaniyat saroyida ham bo'lishib kombinat muzeyini ko'zdan kechirishdi